Assalomu alaykum Alo. To'lqinjon ota, salomatmisiz? Alaykum assalom. Tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Uzr bezovta qildik. Ha, rahmat. Tavalludlaringiz qutlug' bo'lsin. Sizni ayni daqiqalarda O'zbekistonning sirli tabriklar loyihasidan bezovta qilyapmiz. Siz bilan g'oyibona suhbat qurayotgan loyiha boshlovchisi Charozxon bilan aloqadasiz otajon. Bugun tavalludingiz bilan qutlab, loyihamizga bir yaqin insoningiz murojaat qilganlar va o'zlarining izhorlarini sizga yetkazishimizni so'rab qolishgan. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Bizga murojaat qilgan mehriboningiz kim bo'lishlari mumkin? Qaysi biri bo'lsa, ham biron taqdirdandir-da. Albatta, baxtingizga ko'z tegmasin. Keling, unday bo'lsa o'zim ayta qolaman. Va albatta ushbu tilaklarni barcha oila a'zolaringiz nomidan farzandlaringiz Gulziraxon, Rustamjon, Zilolaxon, Muazzamxon, Ruslanbek, Sardorbeklar tomonidan va barcha oila a'zolaringiz nomidan Gulurayxoningiz, qizingiz Zilolaxon opa tabriklab qoladilar. Ijozatingiz bilan qizingiz tomonidan yo'llangan dil izhorlarini o'qib eshittirib o'taman. Rahmat, salomat bo'lsin. Rahmat. Niyatiga yetsin hammasi. Aytganingiz kelsin. Borligingiz bizlarga tortiq. Kimim bordir padardan ortiq. Hol so'rmadim o'zimdan ortib dadajonim, sizni yaxshi ko'raman. Bo'g'zimga net qildi shu dam. To'xtatolmas ko'z yoshin odam. Jon dadam, mehribon dadam, sizni juda yaxshi ko'raman. Mehringizdan yashnab yuraman. Mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson dadajon, sizni yaxshi ko'raman. Alamlarim ko'zlarini yopay. Yoningizga yuguray chopay, keling bir bor bag'rimga bosay. Dadajon, sizni yaxshi ko'raman. Qadringizni bilmaganim bor. Aytganingiz qilmaganim bor. Kechirimlar so'rayman takror dadajonim, sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarda mehri bor dadam, kamtar dadam, xokisor dadam, sizni juda yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum mening qadrli dadajonim, mehribonim, davlatim, muborak yoshingiz qutlug' bo'lsin. Alloh umringizni bundan-da ziyoda qilsin. Baxtimizga doimo baxtli, saodatli, salomat bo'lib yuring. Bizlar sizni juda ham ko'p yaxshi ko'ramiz. Ilohim mehrli yuzingizdan tabassum, fayz aslo arimasin. 80, 90, 100 yoshlarni egallaganingizda ham xuddi hozirgidek yosharib, kuchga to'lib bizlarga o'zingiz bosh oqosh bo'lib yuring. Umringizni har bir lahzasidan shodlik ila bahra oling. Umringiz uzun, oltin boshingiz omon bo'lsin dadajonim, mehrligim. Bizlar sizni gohida yoshlik qilib kuydirgan bo'lsak-da, bizlardan o'z mehringizni ayamadingiz. Oldingizda jannat qarzimiz bor. Siz bizni dunyodagi hamma ko'rgan yaxshiliklarimiz ichida eng a'losiz dadajon. Bizlarni oq yuvib, oq tarab, haloli pok edirib, go'zal tarbiyalab voyaga yetkazganingiz uchun sizga juda ham katta rahmat aytaman. Mehr beminnatim, boyligim, shodligim dadajon. Yana bir bora tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin deya o'zlarining ushbu izhorlarini o'qib eshittirishimizni so'rab qolishgan edi. Albatta ushbu dil izhorlar siz uchun edi To'lqinjon ota. Agarda sizni ham qizingizga aytadigan gaplaringiz bo'lsa aytib o'tishingiz mumkin, ular sizni albatta eshitishadi. Rahmat, salomat bo'lsin. Rahmat sizlarga ham. Tabriklar uchun. Bu eshityapman. Rahmat, sizga ham tashakkur. Alo. Sirli tabriklar loyihamiz va loyiha ijodkorlari tomonidan ham ushbu go'zal kuningiz bilan chin samimiyat ila qutlab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Doimo yaqinlar ardog'ida bo'ling. Kuningiz, umringiz fayzli va barokatli bo'lsin. Istiqom bo'lsin, niyatiga yetsin. Hammasi ham salomatlik bo'lsin. Sizlarga rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Men uchun eng yaxshi inson, buni har kun aytaman dada. Borligingiz o'zi baxtligim, sezdim qaytadan dada. Og'rib qolsam devorni mushlab, ko'zingizda yoshingiz ushlab, yugurdingiz davolar istab, duo so'rab hammadan dada, shifo so'rab Allohdan dada.
og'ritsa dilim. Ket dadamga aytaman dedim. Sizsiz mening quvvatim, kuchim. Siz bor nega qo'rqaman dada. Bolalikda o'tgan chog' uchun, holva uchun, o'yinchoq uchun, issiq uyda shirin choy uchun sizga rahmat aytaman dada. Ey dadajonim, bir baland tog'im dadam, qadri osmonim, mevali bog'im dadam. Ey dadajonim, dard ko'rmang, ko'rmang